Aka, siz bu yerda nima ish qilasiz? Nega mana shu ishdan boshqa narsani qilish bilmaysizmi? Nima bu? Qaysi programma? Opa, bu sklad bo'lsa kerak. Aka, nima qilyapsiz? Ishlayapman. Nima ish qilyapsiz? Nima bu? Ух ты. Aka, bular nima? Nima qilyapsiz? Aka, siz ham gapirmaysizmi? Nega bunaqa aylantiryapsiz? Shuni o'rniga mana buni sotsa bo'ladimi? Aka, siz ham gapirmaysizmi? Ha, soqolmisiz? Nega uni bosyapsiz? Fayz nima? Skladingizga kirib ko'rsam bo'ladimi? Gapirmaysizmi? Bu yerda siz ishlaysizmi? Ishlayapsizmi, aka? Yo'q, o'ynayapman. Mana o'ynab turibman. O'ynasam bo'ladimi? O'ynavering, aka. Nega unda begona bo'lib turib bu yerga kiryapsiz? Aka, nega sochingiz unaqa? Nega yomon qarayapsiz? Qo'lingizdagi nima? Shu yerda sotib olsam bo'ladimi, kassaga boraymi? Aka, nima qilyapsiz bu yerda? Nega oynani ilyapsiz? Sotasizmi buni? Sotayotgan bo'lsangiz nega ilyapsiz? Bu do'kon qanaqa do'kon? Nima qilyapsiz o'zi? Nega kulyapsiz? Nega qo'lingizni siltadingiz? Qayerga ketyapsiz? Aka, nega o'tirib oldingiz? Bu yerda kim bo'lib ishlaysiz? Nima qilyapsiz? Aka, bu yerda narsalar sotiladimi? Yo'q aka, bu muzey. Do'kondagilar hech kim gapirmaydi, tavba qildim. Bu yerda kim sotuvchi ekan o'zi? Voh, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling aka, nima kerak? Kerak bo'lgan narsa topib bera olasizmi? Nega unaqa qarayapsiz? Bu qanaqa do'kon? Kim bo'lib ishlaysiz aka bu yerda? E, men gapiryapman, qochyapsiz mandan? Siz ham soqolmisiz? Yo, gap yo'q. Bu yerda faqat mana shunaqa narsalar sotiladimi? Aka, nega buni taxlab qo'ygansiz? Nega 5% 15% gacha skidka qilib yubordingiz? Ha, siz nimadir yashiryapsiz, shuncha qochyapsiz hozir. To'xtang-da, menga qarang. Nega egilyapsiz? Nima qilyapsiz? Bular nima? Nima qilib beradi? Siz nima qilib berasiz bu yerda? Sotuvchimisiz? Ha, oddiygina sotuvchi ekansiz-ku. To'g'rimi? Manaqa negativlar ko'pmi sizda? Ko'p, ko'p. Ko'p, ha? Ko'p. Nuqulman qaysi do'konga kirsa sotuvchilar qochib ketaveradi, tavba qildim. Ya mana. Aka, 15% skidka qilibsiz. Sizga foyda qolmasa nega qilasiz? Xalq maza qilsin-da. Aka kulyapti. Cho'ta nimadir nito. Ani xalq maza qilsinmi? Ha, xalq maza qilsin. Qanday isbot qilib berasiz? Kelganda gaplashamiz. Bo'ldi, tamom.